Har bir jonzot o'ziga va oilasiga zarar beradigan barcha omildan qochadi yoki o'zini himoya qiladi. Masalan, asalarilar boshqa yirtqich arilardan inlarini qattiq himoya qiladilar va bu yo'lda qanchadan qancha asalarilar jon fido qiladi. Aqlli inson ham nimaiki o'ziga zarar bo'lsa, undan uzoq turadi va nimaiki foydali bo'lsa, unga intiladi. Hozirda insoniyatning juda ham zararli, ulkan, lekin qurolsiz dushmani bor va bu dushman bizning millatni ham allaqachon mustamlaka qilib ulgurgan. Xalqimizning ming yillik urf-odatlariga oyoq qo'ydi, nazariga ilmadi, ayollarimizni iffatsiz qilib ko'rsatdi. Erkaklarimizning g'ururlarini va rashk deb atalmish muqaddas tuyg'ularini eskilik sarqit qilib tasvirladi. Yoshlarimizning axloq odobini buzibgina qolmay, keksalarimizning ham fikrlarini salbiy tomonga o'zgartirdi. Oqni qora, qorani oq qilib ko'rsatdi. Xalqimizning yuzlab ehtiyojlari qondirilmagan bir vaqtda davlat tomonidan bu yovga har yili o'nlab, balki yuzlab milliard so'mlar sarflandi. Hozir biz uning minglagan ziyonlaridan bir nechtasinigina sizlarga eslatib o'tgan, lekin hanuz ko'plab yurtdoshlarimiz undan o'zlarini va oilalarini himoya qilmayotgan, aniqroq qila olmayotgan ulkan dushman bu kino va seriallardir. Hozirgi kunimizda seriallar ko'plab vatandoshlarimizning kunlik hayot tarziga aylanib ulgurgan. Deyarli barcha telekanallarda erta tongdan yarim kechagacha efirga uzatiladigan teleseriallar mavjud. Ammo bu ko'p qismli seriallarning deyarli 99.99% yengil hayot, axloqiy buzuqlik, o'ldim-kuydimlardangina iborat. Ayrim kino rejissyorlarimizning ishlab chiqarayotgan filmlarining nomidan va ularning mazmunidan tomoshabinning ko'ngli behuzur bo'ladi. Rol ijro etayotgan ba'zi aktyor va aktrisalarimizning ijro saviyasi pastligidan, iqtidor yo'qligidan na kulishni, na yig'lashni bilasiz. Eng achinarlisi, bu sohaga ham davlat tomonidan har yili milliardlagan so'mlar ajratiladi. Agarda bunday ulkan mablag'lar xalqimizning yashash turmush tarzini yaxshilashligi uchun sarflanganida edi, kim biladi, balki gaz, elektr, suv va yana va hokazo muammolar allaqachon o'z o'rniga tushgan bo'larmidi? Lekin nima deymiz? Qorni och bilan qorni to'qning nima ishi bor? Keling endi yurtimizda tarjima qilinib efirga uzatilayotgan chet el kino seriallari haqida ham ozroq fikr mulohaza yuritaylik. Ayrim yurtdoshlarimiz bunday seriallarni ko'rishga shu darajada mukkasidan ketganki, xonadonlardagi qimmatbaho buyumlarini o'g'rilar tunab ketganini ham bilmaydigan darajaga yetishgan. Avvaliga Meksikaga o'xshash g'arb teleseriallari, keyinchalik turli-tuman koreys, turk va boshqa xorijiy filmlarni efirga uzatish keskin avj oldi. Tomoshabinlarga taqdim etilgan bunday xorijiy kino filmlarining deyarli barchasi biz yuqorida aytib o'tgan axloqiy buzuqlik, fahish, umr yo'ldoshiga xiyonatdan iborat. Bunday kino seriallarga o'rganib qolgan, hali aqli hushini yig'ib olmagan yoshlarimiz esa chet el kino seriallari ta'sirida milliyligimizga va uzoq yillik qadriyatlarimizga bo'lgan qiziqishlarini yo'qotdilar. Ha aytgancha, bir qancha yillar muqaddam efirga uzatilgan yarim yalang'och aktrisalar u tinimsiz xiyonat va jirkanch tubanlikdan iborat bo'lgan Sevgi iztirobi teleserialini turklarning o'zlari ham tomosha qilgani uyalgan. Lekin bu serial oylar mobaynida ayrim vijdonsiz telekanallarimizda uzluksiz efirga uzatilgan. Madaniyatimiz, milliyligimiz, yoshlar tarbiyasi degan so'zlar bilan ayyuhannos soladigan Madaniyat vazirligimiz esa bunday 18 plus seriallarga biror bir rasmiy qarshilik bildirmagan. Agarda qo'sh tirnoq ichidagi ushbu Madaniyat vazirligi va bu sohaga mas'ul har qanday shaxs bunday holatlarga jiddiylik va mas'uliyat bilan yondashib, kerakli chora-tadbirlarni ko'rishmasa, hamda xalqimiz farzandlarining axloq odobini va kelajakdagi ma'naviy farovonligini o'ylagan holda bunday buzuq kino va seriallarni xalqimizga taqdim etilishini to'xtatishni qonuniy ravishda talab qilishmas ekan, bunday davosiz balo boshimizdan aramasligi turgan gap. Bu illatga qarshi kurashish ayrim shaxslarning emas, balki butun bir millatning vazifasidir. Kelinglar, bu illatga bir millat o'laroq kurashaylik.